والصلاة والسلام على رسول الله نتقدم بالشكر الجزيل الله تعالى حمد وسنالر و رسول الله صلى الله عليه وسلم سلام وصلواتلار بولسن كي yana Hadiya Kamkor Xayriya Fondidagi birodarlarimiz tarafidan G'azodagi o'z uylaridan majburan ko'chirilgan va qiynoqlarga duchor bo'lgan xalqimizga yuborgan ushbu hadiyalari uchun xalqimiz nomidan minnatdorchiliklar bildiramiz va ushbu taomlarni chodirlarga yetkazib berayotgan aka-ukalarimizga ham katta rahmatlar aytamiz. Mana xabaringlar bo'lyapti. Falastindagi musulmon ustida qattiq bir musibatlar bo'lyapti. Bu narsalardan xabardor bo'lib, bu narsalarni eshitib turib, befarq bo'lgan musulmon musulmon emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Man asbaha va lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhu." Kim tong otirsa, lekin musulmonlar g'ami bilan g'amlanmasa, musulmonlar haqida g'ami bo'lmasa, bu odam musulmon emas. Biz bu Falastindagi birodarlarimiz haqida bir jinni fikr qilib yuragimizni achishmasligi bizni iymonimizni nuqson bo'lgandir. Biz nima yordam qila olamiz ularga? Biz ularga bora olmaymiz, boshqa bir murvat ko'rsata olmaymiz. Siz bilan bizdan duo. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir mo'minni ikkinchi mo'minga g'ayibdan qilgan duosi albatta ijobat degan. Siz bilan duo qilamiz Falastindagi birodarlarimizga. Birodarlar, bu siz bilan bizni bir jasadim rul parchasi bo'ladi.